Dush, hammom qilib qo'yib, паровое отопление yoki bo'lmasa теплопол esdan chiqib qolganlar uchun zo'r yangiligimiz. Ichiga antifriz quyib qo'yilgan, tayyor. Hech qanday bir ortiqcha xarajatlarsiz shuni olasiz, hammomingizga olib kirib, tokka suqasiz, bo'ldi, ishlayveradi. 10 ta qovurg'ali bo'ladi, biometall bo'ladi. Suv sachrasa ham hech narsa qilmaydi, краска si to'kilib ketmaydigandan bo'ladi. O'zida oyog'i bo'ladi, tok urmaydigan variant. Judayam chiroyli holatda bo'ladi. Mana shu holati, narxini mana oldindan aytib o'tib ketaman. Bir donadan layk bosib qo'yinglar. Buni narxi 1 050 000 so'm. O'zbekistonda barcha hududlariga доставка xizmati ichida bo'ladi. Ya'ni доставка xizmati bepul desa ham bo'laveradi. Xo'p, uylaringgacha доставка qilib beriladi. Tayyor narsa, shu tokka suqasiz, tamom. Kunlik tok расход i o'rtacha hisobda 7000, 8000 so'm tok расход qiladi. Постоянный tokda tursa. Sababi buning ichida kichkina tem bo'ladi, lekin xonani isitish koeffitsiyenti juda ham yuqori bo'ladi, biometall bo'lganligi uchun. Sizlarga agar qiziq bo'lsa shu narsamiz, ekrandagi telefon 77 kodli desanglar, чтобы biz sizlarni bir martada tushunib olamiz, ya'ni buni kodi 77 bo'ladi. O'shaning uchun kodi bilan 77lik bizga narsa kerak hammomga desanglar, bo'ldi. O'shani sizlarga shuni tushunib, shuni qilib beramiz xudo xohlasa. Bir kunda tayyor bo'ladi заказ laring. Faqat заказ asosida qilib beramiz. Barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarga layk bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar.